Muhammad Yusuf. Qizlar qo'shig'i. Qiz yo'q uyda sarin sabo esmaydi. Qiz yo'q uyda jambil rayhon o'smaydi. O'g'illarning ota bilan ishi yo'q. Qiz otasin har qadamda eslaydi. Ko'zlariga surgay yurgan izingiz, qay o'g'ildan kamdir ayting qizingiz. Qiz yo'q uyda tonglar erta otmaydi. Tomda oftob, ayvonida oy yotmaydi. O'g'il qanday do'st bo'ladi bilmadim. Qiz do'st bo'lsa siringizni sotmaydi. Og'ir kunda javdiratmas ko'zingiz, qay o'g'ildan kamdir ayting qizingiz. Umr daryo toleyga kim kafildir? Qizning borar joyi bo'lak sohildir. Qiz dardiga yetmaganlar g'ofildir. Qiz bor uyda yorug' bo'lgay yuzingiz, qay o'g'ildan kamdir ayting qizingiz. Dunyo ko'rki shu ko'zlari shahlolar, qizlar bilan chamanzordir sahrolar. Bir qayrilib qaysin majnun aylagan, tohirlarni tohir qilgan zuhrolar. Qiz tufayli butdir rizqi ro'zingiz, qay o'g'ildan kamdir ayting qizingiz. Ayting kimning paymonasi to'lmagan, qiz bor ota yot bag'rida o'lmagan. O'g'lim yo'q deb o'kinganlar johillar, hatto Muhammadning o'g'li bo'lmagan. Bilib ayting aytgan har bir so'zingiz, qay o'g'ildan kamdir ayting qizingiz.